Unda o'zingizga qulay holatda o'tirib oling, ko'zlaringizni yuming. Bilasizlar-a, men sizlarga boya tushuntirdim, ong vazifa bajaradi. Texnika meditatsiyada kechgani bilan biz ongimiz ishlaydi, nimadir qiladi. Ya'ni bu mening avtorlik uslubim, life focus uslubi ekanligini ham sizlarga aytdim. Shuning uchun hozir ko'zimizni yumamiz. Chuqur nafas olib, diqqat e'tiborimizni faqat nafas olishga va havo chiqarishga qaratamiz. Chuqur nafas olamiz. Va havo chiqaramiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Diqqat e'tiboringiz nafas olishda va havo chiqarishda bo'lsin. Diqqat e'tiboringiz nafas olishda va havo chiqarishda bo'lsin. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Diqqat e'tiboringiz nafas olishda. Fikr xayollaringiz jamlangan. Diqqat e'tiboringiz nafas olishni tinglashda va kuzatishda. Ayni damda sizni tanangiz uyqu oldi holatiga o'tyapti. Yelkalaringiz borgan sari bo'shab borayotganligini his qiling. Yelkangiz bo'shasin. Yuz mushaklaringiz bo'shab boryapti. Yuz mushaklaringizni bo'sh qo'ying. O'ng qo'lingiz bo'sh bo'lyapti. O'ng qo'lingizni bo'sh holatda qo'ying. Chap qo'lingiz bo'sh holatda. O'ng oyog'ingiz bo'sh holatda. Chap oyog'ingiz bo'sh holatda. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Ongingizga vazifani bering. Vazifa farovonlikka erishish. Farovonlikka erishish. Diqqat e'tiborni maqsadingizga qarating. Maqsad farovonlik. Maqsad farovonlik. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Butun tanangiz yengil meditativ holatda. Ong vazifa bajaryapti. Ong butun diqqat e'tiborini farovonlikka qaratgan. Farovon hayotga. Axir siz farovon hayotga loyiqsiz. Axirsiz imkoniyatlarga, boylikka, katta pullarga loyiqsiz. Har bir inson farovon hayotga loyiq. Va har bir inson o'z hayotiga farovonlikni tortib kela oladi. Men bunga ishonaman. Endi esa o'zingizga savol bering. Sizning qaysi dasturingiz, qaysi ishonchingiz, qaysi e'tiqodingiz yoki ota-onangizni aytgan qandaydir gaplari yoki do'stlaringizdan eshitgan qandaydir gaplar, hattoki kinoda eshitgan gaplar sizga to'sqinlik qilayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni sizni dasturingizga aylangan holda sizni farovon hayot kechirishingizga to'sqinlik qilayotgan bo'lishi mumkin. Ongingizga savol bering. Qaysi ishonchim, qaysi e'tiqodim, qaysi buzg'unchi dasturim farovon hayotga erishishimga xalaqit beryapti? Menga nima xalaqit beryapti? Qaysi dastur?
ko'zingizni bo'sh qo'ygan holda fikrlaringizni kuzating. Balki xotirangizga qandaydir voqea kelib qolar yoki qandaydir fikr kelib qolar. Kuzating. Farovonlikka erishishingizga qaysi dasturingiz to'sqinlik qilyapti? Endi e'tibor qarating. Bu dastur sizga hozir to'sqinlik qilyapti. Va bu dastur sizga ertaga to'sqinlik qiladi. Bu dastur sizga indinga to'sqinlik qiladi. Va bu dastur bir yil sizni farovonlikka erishishingizga ruxsat bermaydi, xalaqit beradi. Bu dastur 2 yil sizga xalaqit beradi. Bu dastur 3 yil sizga xalaqit beradi. 4 yil, 5 yil, yillar o'tdi. Endi ongingizga savol bering. Nahotki siz shunday yashashga tayyorsiz. Nahotki siz butun umr farovonlikni orzu qilib yashashni istasangiz. Nahotki farovon hayotga erishishni istamasangiz. O'zingizdan so'rab ko'ring. Sizga to'sqinlik qilayotgan dastur, buzg'unchi dastur, sizga ruxsat bermayotgan dastur. Va siz bu dasturni o'zgartirishga qodirsiz. Siz bu dasturni o'zgartira olasiz. Bu faqat sizning qo'lingizda. Chunki bu faqat sizning e'tiqodingiz. Chunki bu faqat sizning dasturingiz. Bu sizning fikringiz, bu sizning xayolingiz. Shunday ekan, bu dasturni siz o'zgartira olasiz. Faqat siz. Hozir buzg'unchi dasturingizni pozitiv dasturga o'zgartiring. Agarda bu qo'rquv bo'lsa, qo'rquvni pozitiv dasturga o'zgartiring. Loyiqlikka, ya'ni men farovon hayotga loyiqman. Agarda bu qandaydir ishonchsizlik bo'lsa, unda bu ishonchsizlikni to'g'ri dasturga o'zgartiring. Ya'ni men imkoniyatlarga loyiqman. Men baxtga loyiqman. Men boylikka loyiqman. Men omadga loyiqman. Va o'zingizni loyiqligingizni his qiling. Farovon hayotga loyiq ekanligingizni his qiling. Farovon hayotga loyiqsiz. Bu sizning hayotingiz. Va faqat siz bu hayotni boshqarasiz. Bu faqat sizning qo'lingizda. Va bu faqat sizning fikringiz, e'tiqodingiz va ishonchingiz. Tanangizdagi o'zgarishlarga e'tibor qarating. Loyiqlik. Loyiqlikni his qilganda qanday o'zgarish bor? Siz o'zingizni boy, badavlat, imkoniyatlarni ko'ra oladigan inson ekanligingizni his qiling.
Bu imkoniyatlar sizga tug'ilganingizda berilgan. Va siz bu imkoniyatlardan foydalanishingiz mumkin. Buning uchun faqat istak kerak va negativ dasturlarni e'tiborsiz qoldirish kerak. Ya'ni diqqat e'tiboringizni negativ narsalarga emas, diqqat e'tiboringizni pozitiv narsalarga qarating. Imkoniyatlarga qarating, omadga qarating, pulga qarating, baxtga qarating, farovon hayotga qarating. Siz bunga loyiqsiz. Tasavvur qiling. Baxtli hayot. Omadli hayot. Farovon hayot. Sizning farovon hayotingiz, sizning omadli hayotingiz, sizning baxtli hayotingiz. Tasavvur qiling. Tanlov faqat sizniki. To'g'ri tanlov faqat sizniki. Endi esa o'zingizga savol bering. Men hozir nimani his qilyapman? Farovon hayotda nimani his qilyapman? E'tibor qarating. Nimani his qilyapsiz farovon hayotda? Agarda bu his tuyg'ular sizga yoqayotgan bo'lsa, unda ongingizga eski his tuyg'ularni, boyagi negativ his tuyg'ularni ham ko'rsating. Boya negativ his tuyg'ular, to'siqlar, buzg'unchi dasturlar bo'lgan vaqtida siz o'zingizni yaxshi emas his qildingiz. O'sha his tuyg'ularni eslang. Va yana boylik, baxt, farovonlik his tuyg'ularini eslang. Boylik, baxt, farovonlik holatiga o'ting. Va bu yerdagi baxt his tuyg'ularini, motivatsiyani eslang. Endi ongingizga savol bering. Qaysi his tuyg'ularni tanlashga tayyor? U nimani tanlaydi? Sizni ongingiz nimani tanlaydi? So'rang undan. Malatsi. Malatsi. O'zingizni farovon hayotda yashayotgan baxtli inson kabi tasavvur qiling. Doim imkoniyatlarni ko'ra oladigan, maqsadlarini aniq biladigan, maqsadlari sari qadam tashlaydigan farovon, boy, badavlat, baxtli inson ekanligingizni ongingizga ko'rsating. Va mana shu holatda ichki his tuyg'ularingizga e'tibor bergan holda chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching.